Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Olma iste'mol qilish yurakni 17 yilga yoshartirar ekan. Angliyaning Norwich shahrida oziq-ovqatlarni tadqiqot qilish bo'yicha institut mutaxassislari hayoti davomida olma va olma sharbati iste'mol qiladigan odamlarning yuraklari fiziologik nuqtai nazardan yosh bo'lishini aniqlashdi. Bunday odamlarning yurak qon tomir tizimlari olmani iste'mol qilishga moyil bo'lmagan odamlarnikidan 17 yoshga yosh bo'lar ekan. Tadqiqotchilarning aniqlashlaricha, bunday samaraning sababi olmadagi epikatexin moddasi bo'lib, polifenolning bunday turi qon aylanishini yaxshilash va immun tizimini ko'tarish qobiliyatiga ega ekan. Olma ham uning sharbati ham aynan epikatexinga boy hisoblanadi. Demakki, qadrli qadrdonimiz, uzoq umr ko'rishni xohlasangiz, olma va olma sharbati iching. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.